Sayyohlar uchun bayram sovg'asi. Jizzaxda shisha ko'prik qurildi. Yangi yilni uyda emas, ishda kutib oladiganlar haqida reportaj. Mening yurtim telekanali uchun tugayotgan yil sarhisobi va yangi yil rejalari. Samarqandda shaxmat bo'yicha 6-chi jahon chempionati o'tkazilmoqda. Namanganda bir guruh imkoniyati cheklangan iqtidorli bolalarga bayram sovg'alari topshirildi. Mening yurtim telekanalida Markaziy studiya informatsion shousining yangi yil bayram dasturini o'tkazib yubormang. Bizda sizga tayyorlab qo'ygan tuhfalarimiz bisyor. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida Markaziy studiya informatsion shousi va biz yana efirdamiz. Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqea hodisalariga batafsil to'xtalamiz hozir. Yangi yil bayramini barcha o'zining oilasi davrasida kutib oladi. Lekin shunday xodimlar borki, ular bayramda ham ishlashadi. Masalan, tez tibbiy yordam xodimlari va muxbirimiz Husniddin Jumaboyev ana shunday yangi yil bayramini ish joyida kutib oladigan xodimlar bilan suhbatlashdi. 31 dekabr soat 23:59. Yangi yil kirib kelyapti. Xuddi shu kuni, xuddi shu vaqtda bu yerdagi 40 nafar xodimlar ish joyida bo'ladi. Chunki 103 raqami yangi yil kuni ham tinmaydi. 18:09 may 20 qabul qildim, kuting, boradi. Sog' bo'ling. Ulardan biri mamlakat opa. U bu yil 37-chi bor yangi yilni ish joyida kutib oladi. Smenaga kelamiz. Har kungidek shu ish bilan faqat o'yin kulgilar bo'lmaydi. Insonlar hayoti bizning qo'limizda. Odatda insonlar sog'lig'idagi muammolar bilan jiringlaydigan 103 raqamiga yangi yil kechasida antiqa murojaat kelib tushadi. Ayiq issig'i chiqqanda odamga deb chaqirgan, lekin kasal ayiq bo'lgan. Zapark ishchisi o'sha ayiqchani uyida boqarkanda, o'sha yerda ishlaganda Sibirda zapark bo'lardi-ku. O'shanda o'sha qilib borganmiz. Yordam bergan bo'lsa bo'ladi. Borga ushab turgan, analginchi midrol qilib kelishgan. Bayramni oila davrasida kutmaydiganlar kam emas bu yerda va ularning yangi yilni ilk daqiqalarini kutib olishlari ham o'ziga xos. Soat 12:00 bo'lgan vaqtda hammamiz bir-birimizni tabriklaymiz va yana ishimizga qaytamiz. Men yangi yilga kimdir hayotini saqlab qolish bilan o'taman va bu ishimdan faxrlanaman. Tez tibbiy yordam raqamiga kelayotgan har bir murojaat shoyat aka uchun navbatdagi manzil degani. Qizig'i shifokor bayram arafasida qorboboni ham davolagan ekan. Qorbobo davleniyasi oshib yanada qizarib, spirtli bo'lgandir balki. Qor qiziga sog'omon topshirganmisizlar qorbobon? Albatta. Mas'uliyatli bu kasb egalari har qanday bayramda xizmat doirasida ekanidan nolimaydi. Chunki yangi yilni hamma qator emas, kimningdir hayotini saqlab qolinishiga sababchi bo'lib kutib olish ular uchun muhim va sharafli. Husniddin Jumaboyev, Bahodir Muhiddinov, Markaziy studiya. Yurtimizda bayram shodiyonalari allaqachon boshlab yuborilgan va yangi yil yoshu qariga birdek qadrli. Masalan, Farg'ona viloyatining shahar va tumanlari ham ana shunday bayramona kayfiyatda bezatilgan. Korxona, tashkilot, ta'lim va tibbiyot muassasalarida, demak, archa, zarlarni ko'rish mumkin. Ayniqsa viloyat bosh archasi ko'pchilikning e'tiborini jalb qilmoqda. Undan tashqari, qorbobolar paradi ham tashkil qilinayotgani bolalarning xursandchiligiga sabab bo'lmoqda. Soat sayin yangi yil bayrami yaqinlashayotganligi munosabati bilan Farg'ona viloyati hududida yangi yil orzu, umidlar va ulkan niyatlar bayrami shiori ostidagi turli xil tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Ayniqsa viloyat markazi bo'ylab 3 km masofaga tashkil etilgan Qorbobo va Qorqizlar paradi aholiga haqiqiy yangi yil shukuhini olib kirdi. Shuningdek, bayram arafasida rang-barang chiroqlar bilan bezatilgan Farg'ona ko'chalari va archa atrofida tashkil etilayotgan badiiy konsert dasturlari, Qorbobo, Qorqiz va turli ertak qahramonlarining ishtiroki nafaqat shaharliklarga balki mehmonlarga ham bir olam zavq shavq ulashmoqda. Bayramona kayfiyat bilan oilamiz bilan birgalikda aylanib yuribmiz. Hammada bayram shukuhi, bayram yangi yil sarhisobi barchani bir oilaviy kelayotganini ko'ryapmiz mana. Jizzax viloyati Zomin tumanidaman. Bu yerda nima qilyapsiz Farg'onada? Aylanishga keldingiz. Aylanishga keldik. Qalay Farg'onadagi muhit yoqyaptimi yangi yilda? Juda yaxshi bu yerda. Bayram shukuhi juda katta, bir zo'r. Mana tomosha qursam bo'layapmiz. Qisqa qilib aytganda, bugun Farg'ona viloyatining 19 ta shahar va tumanlarida yangi yil bayram tadbirlarini ko'tarinki ruhda tashkil etish, aholining madaniy hordiq chiqarish uchun qulay sharoitlar tashkil etilgan. Shu boisdan ham bayram shodiyonalari arafasida farg'onaliklarning kayfiyati a'lo darajada. Muhammad Sidiq Usmonov, Rafshan Namjonov, Markaziy studiya uchun Farg'onadan.
Jizzax viloyatining Zomin tumani turizm zonasi hisoblanadi va u yerda avvalgi dasturlarimizda aytganimizdek aeroport o'z faoliyatini boshladi. Bundan tashqari osmador nafaqat hamyurtlarimiz, mahalliy aholi balki sayyohlarning ham sevimli manziliga aylandi. Yangi yil arafasida shisha ko'prik ham foydalanishga topshirildi. U bir vaqtning o'zida 600 nafar odamni sig'dira oladi. Uzunligi 150 metr. Demak, balandlikdan tabiatni kuzatish mumkin. Zomin turizm rekreatsion zonasida mahalliy va xorijiy sayyohlar uchun yana bir kompleks qurib bitkazildi. Kompleksda esa ko'pchilikning qiziqishiga sabab bo'lgan shisha ko'prik ham bor. Ko'prikka chiqib, tog' manzarasini kuzatish va bu lahzalarni esa tarixga muhrlash ham mumkin. Bu kanyon deyiladi. Mana kanyonimizning bu tomonida restoran 140 o'rinli. U tomonga o'tganiga 40 o'rinli kafemiz bor. 2 oydan keyin jumping degan bir razvokatni ana maydonchamiz ham ishga tushadi. Uni ham hozir qurilishlar boshlangan. Viloyatimizdagi eng yirik turizm markazi bu Zomin tumani. Zomin tumani turizmi uchun 2023 yil qanday keldi? Juda ko'p tadbirlar o'tkazdik biz. Mana avtoralli ham o'tdi, hali bu Zomin tumani uchun yangilik edi. Orada bir avtoralini ham o'tkazdik, O'zbekiston kubogini. Mehmonxonalarimiz ishga tushgan, sog'lomlashtirish maskanimiz bor, mana osma dori yo'li. U ishlayapti. Hozir ham mana borsalaringiz, 3 mehmonxonamizdan 120 tadan 360 o'rinli bo'lsa, hozir ham bironta bo'sh joy yo'q. Avval ko'proq fuqarolarimiz yoki bir kelgan mehmonlarimiz chet davlatlarda yangi yilni kutib olishni xohlasa, hozir bizni o'zimizda kutib olyapti. Umuman joy yo'q hozir bizda mehmonxonalarimizda. Hammasi band qilingan. Hududda xavfsizlikni ta'minlash masalasiga ham alohida e'tibor berilgan. Shuningdek, manzilda 360 o'rinli 3 mehmonxona, 140 o'rinli restoran va kafe ham qurilgan bo'lib, tashrif buyuruvchilar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Yangi yil bayrami munosabati bilan Namangan viloyatidagi imkoniyati cheklangan iqtidorli bolalarga bayram sovg'alari ulashildi. Viloyat bo'ylab ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalar uchun bayramlar ham tashkil etildi va ularning ko'ngliga xursandchilik baxsh etildi desak bo'ladi. Yangi yil bayrami munosabati bilan mamlakatimizda ijtimoiy himoya milliy agentligi tashabbusi bilan yangi yil tabriknomalarini tayyorlash aksiyasida qor parchasi, qorbobo va archa rasmlarini chizish bo'yicha tanlov o'tkazildi. Namangan viloyatidan 50ga yaqin bolalar ishtirok etib, o'z iste'dodlarini namoyon ettilar. Ulardan biri 8 yoshli Adhamjon. U chizgan suratlar munosib rag'batlanganidan juda xursand. Adirlan chizodim. O'ylan chizodim, daraxtlar chizodim, ki qorbolalar chizodim. Qor parchalarini chizdim. Oshnalar, sizlarga ham tavsiya qilaman. Yaxshi chizinglar. Shu bilan birga viloyatning turli hududlaridan taklif etilgan 100 dan ziyod ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalarga bayram tadbiri tashkil etildi. Yangi yil ertagi sahna ko'rinishlari, raqslar namoyish etilib, ularga xursandchilik ulashildi. Grinch, потому что kigi yaxshi bo'lib qoladi. Qor bobo yoqdi. Qor parcha. Bugun chiroylik tadbirlarni o'tkazishdi, teatrlik konsertlarni uyushtirishdi. Bolajonlarni juda katta xursandchilik bilan 2024 yilni kutib olishlariga sababchi bo'lishdi. Ko'ngilochar tadbirdan so'ng Hayot nafasi ko'ngillilar guruhi tomonidan tashrif buyurganlarga yangi yil tuhfasi topshirildi. Yurtimizda bayram shukuhi va tadbirlari davom etmoqda. Xabaringiz bor, Samarqand shahrida shaxmatning blitz va rapid yo'nalishlar bo'yicha jahon chempionati o'tkazilmoqda va rapid yo'nalishi bo'yicha bellashuvlar nihoyasiga yetdi va g'oliblar taqdirlandi. Bugun esa blitz yo'nalishidagi bellashuvlar boshlangan va eslatib o'tish lozim, musobaqaning umumiy sovrin jamg'armasi 1 million AQSh dollarini tashkil etadi. Mana bu tasvirlar televideniyaning kichik bir jarayoni. Norvegiyaning davlat kanalining 5 kishilik jamoasi shaxmat bo'yicha bir necha bor jahon chempioni Magnus Carlsenning har bir partiyadagi o'yinini to'g'ridan-to'g'ri namoyish etmoqda. Biz yarim final va final o'yinlarini sharhlab bormoqdamiz. Chempionat musobaqalari dunyoning 50 dan ortiq davlatlarida namoyish etilmoqda. Biz nafaqat Magnus Carlsenning partiyalarini va boshqa shaxmat yulduzlari haqida ham ko'rsatuvlar berib bormoqdamiz. To'g'ridan-to'g'ri berganimiz uchun ham bizning hamyurtlarimiz chempionatni eng qiziq, hayajonli daqiqalariga guvoh bo'lmoqda. It has something to do with.
final o'yinga start berildi. O'ta hayajonli daqiqalar. Nodirbek jahonning birinchi raqamli shaxmatchisini mag'lub qilsa, chempion bo'lishi mumkin edi, ammo natijalar boshqacha bo'ldi. Bahslar yakuniga ko'ra Norvegiyalik Magnus Carlsen 5 karra jahon chempionligini qo'lga kiritdi. U 13 ta imkoniyatdan 10 ochko jamg'ardi. Nodir Abdusattorov esa 9 ochko bilan 11-chi pog'onani egalladi. 2-chi o'rinni 9,5 ochko bilan Sloveniya vakili Vladimir Fedosev egalladi. 3-chi o'rin esa 9 ochko jamg'argan Xitoylik Yu Yangyiga nasib etdi. Ayollar bahsi 11 partiya davom etdi. Yakunda xalqaro neutral sportchi Anastasiya Batnaruk 8,5 ochko bilan chempion bo'ldi. Kuchli uchlikdan Hindiston vakilasi Humpi Kaneru hamda Xitoylik Li Tingju joy oldi. Hamyurtlarimiz orasidagi eng yaxshi natija Afroza Hamdamovaga tegishli bo'ldi. U 11 ta imkoniyatdan 6,5 ochko jamg'ardi va 34-chi o'rinda. Shunday qilib shaxmat bo'yicha o'tkazilgan jahon chempionatining rapeti yo'nalishi bo'yicha chempion Norvegiyalik Magnus Carlsen bo'ldi. E'tiborli jihati shundaki, u 6-chi bor o'tkazilayotgan chempionatda 5-chi bor chempion bo'lmoqda. Natijalar katta ekranlarda namoyish etildi. Shundan so'ng chempionlar ishtirokida matbuot anjumani tashkil etildi. Chempionlar jurnalistlarning qiziqtirgan savollariga javob berdi. Очень тяжёлый матч был с Хампи Канеро. Она играла сильнее, чем я, но я играла быстрее, и это привело меня к победе. Shunday qilib shaxmat bo'yicha jahon chempionatining rapid yo'nalishi bo'yicha musobaqalar yakunlandi. Bugun Blisi yo'nalishida musobaqalarga start berildi. Ruxsor G'afurova, Sirojiddin Hoshimjonov, Markaziy studiya uchun. 2023 yil mamlakatimizda juda ko'plab yoshlar uchun haqiqiy imkoniyat yili bo'ldi desak yanglishmagan bo'lamiz. O'z iste'dodini, iqtidorini tanlagan yo'nalishida, demak, o'rganganlarini ko'rsata olganlar e'tirof etildi, sovg'alarni qabul qilib oldi. Masalan, siz ana shular jumlasidan siz sababi bu yil Amirxon Umarov Markaziy Osiyoning eng yaxshi boshlovchisi deyatan olindi. Hilola Isoqovaning ham 2023 yil erishgan yutuqlari kam bo'lgani yo'q. Amirxon, shaxsan o'zim bu yili hech qanday unvonni qo'lga kiritmagan bo'lsam-da, boshqa hamyurtlarimiz, yoshlarimizning g'alabalariga ham guvoh bo'ldim. Xitoyda o'tkazilgan Osiyo o'yinlarida menimcha siz ham kuzatdingiz. Albatta, 20 dan ortiq davlatga borganingiz ham bu aslida katta yutuq nazarimda, lekin hozir biz mening yurtim telekanali ijodkorlari erishgan yutuqlar haqida gapirmoqchimiz. Mana 10 yildirki mening YouTube telekanali ko'plab teletomoshabinlar va xalqimizga xizmat qilib kelmoqda. Joriy yilda telekanalimiz orqali 30 ga yaqin yangi seriallar va 100 dan ortiq eng so'nggi filmlar premyerasi va turli yo'nalishlardagi teleko'rsatuvlar efirga uzatilib, tomoshabinlar tomonidan yaxshi qabul qilindi. Undan tashqari ba'zi xodimlarimiz turli yo'nalishlardagi tanlovlarda eng yaxshilari deya topilishdi. Aynan shu yili Bramas 2 ta mukofotni sovrindori bo'lish nasib etdi. Birinchisi bu Oltin qalam milliy mukofoti bo'lsa, mana ikkinchisi yaqindagina o'tkazilgan Renessans milliy mukofoti. Va nafaqat men uchun, balki mening yurtim telekanali uchun ham juda sermahsul yil bo'ldi deb ayta olaman, chunki jamoa bilan birgalikda juda ko'p loyihalarni amalga oshirdik, ko'p yangi ko'rsatuvlarni efirga berdik. Jumladan yurtimizdagi mana siyosiy jarayonlarni bir aks ettirgan obyektiv siyosiy talk show'sini yo'lga qo'ydik va u muntazam ravishda efirga uzatib borilyapti va biz harakat qilyapmiz siyosatni aynan haqchil tilda tahlil qilishga, ularni ommaga yetkazib berishdi. 2023 yilda bir emas, bir nechta mukofot berishdi. Bu birinchisi O'zbekiston Turizm vazirligi tomonidan Turizm fidoyisi yoshlar forumi doirasida O'zbekiston yoshlar e'tirofi mukofotini berishdi va oxirgisi Markaziy Osiyoning eng yaxshi tele boshlovchisi degan mukofotni berishganda sahnada olganimda ochig'i juda ham hayajonlandim va xursand bo'ldim. Albatta, ijodkor uchun unvon kerak. Masalan, kutmagandim deyishadi-yu, maslida kutaman. Menga qiziq emas deyishadi. Yo'q, hammasi qiziq. Mukofotmi, sovg'ami taqdim etishsin, qabul qilamiz. 2024 yildagi rejalar, bu intellektual yo'nalishga ko'proq e'tibor bermoqchiman, chunki bugungi davrda bilimlilar trendda. Qolaversa, ko'plab muxbirlarimiz dunyoning 10 dan ortiq mamlakatlarida o'tkazilgan turli yo'nalishlardagi musobaqalarni o'sha joyning o'zidan turib yoritishdi. Bular orasida esa shubhasiz hamkasbimiz Hilola Isoqova eng faoli bo'ldi desak bo'ladi. Adashmadingiz, to'g'ri, lekin har doim ham xizmat safari emas, ba'zi paytlarda tavallud kunimni nishonlash uchun, ba'zida esa ana shu sayohat qilish uchun ham bordim. 2024 albatta yana Parijga borish niyatimiz bor, sababi bu yerda Parij Olimpiadasi o'tkaziladi va sportchilarimizdan ana shu yerda yutuqlarni
qilish uchun o'zimiz mana shu tarixiy jarayonlarda ishtirok etish uchun borish niyatidamiz. Nasib qilsa, keyingi yil ana shu yerda reportajlarni yo'llaymiz. 2023 yılda telekanalımız tomonidan 10'dan ortiq ko'ngilochar, siyosiy ve ijtimoiy yo'nalishdagi ko'rsatuvlar namoyish etilgan bo'lsa, yangi yildan boshlab ularning soni ham, sifati ham ortadi. 2024 yılda muxlislarimizga hozirlab qo'ygan tuhfalarimiz ko'p, undan ziyod yangi loyihalar efirga uzatilishi rejalashtirilmoqda. Jumladan bu talk show, katta show dasturlar, yoshlar o'z iste'dodini yanada kengroq namoyon etishi uchun yangi o'ziga xos tanlov va barchasi tomoshabinlar e'tiborini qozonishiga ishonchimiz komil, chunki katta jamoa buning ustida astoydil mehnat qilmoqda va yangi yilda ham biz bilan birga bo'lishingizga ishonchimiz komil. Telekanalimiz ijodkorlari tomoshabinlarning e'tibori va e'tirofi uchun tunu kun izlanishda. Shuning uchun ham 2024 yilda biz bilan qoling, chunki mening yurtim sizga har doim eng yaxshilarini ilinadi. Ümitbek Sulaymonov, Asilbek Alimov, Markaziy Studiya. Amirxon, siz qachon oxirgi marta yangi yil arafasida shahar bo'ylab sayr qilgansiz? Deyarli har kuni. Demak, poytaxtimiz markazlarining turli nuqtalariga archalar bezatilgan, archa atrofida demak, sayohat qilib suratlarga tushyapti. Demak, sizning eng yoqtirgan manzilingiz qaysi shaharda? Yangi yilda albatta bu Alisher Navoiy nomidagi kutubxona ortidagi o'sha katta archa va u yer bu yil ham juda ham chiroyli bezatilgan. Gaplashish, tanishish ma'nosida qorlarni otardi-da, gap so'z bo'lardi qorning orqasidan. Svyazka o'sha qor bo'lardi-da. Butun O'zbekiston ahlini kirib kelayotgan 2024 yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Omadli kelsin, barakali kelsin. Kirib kelayotgan 2024 yil yangi yil bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. 31-da kechqurun yilida kutinglar. Bilaman, Amirxon, menga yangi yilga sovg'a olmadingiz, lekin yaqinlaringizga nimalarni tuhfa etsa bo'ladi yangi yilda, bilasizmi? Albatta. Masalan, bizni qo'limizdagi Buknomi kompaniyasining Discover Tab plansheti. U orqali siz ingliz, koreys, rus, arab va turk tillarini o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu planshetning imkoniyatlari hali juda ko'p. 12-58 qisqa raqamga qo'ng'iroq qilasiz. Demak, menga nima sovg'a qilishingizni men o'ylab qo'ydim. Mana shunday planshet. Aziz yurtdoshlar, yaqinlashib kelayotgan yangi yilingiz bilan Buknomi kompaniyasi nomidan chin dildan tabriklaymiz. Bugun Buknomi kompaniyasiga kelishimizga sabab yangi yilga yana jiyanligi planshet, yangi yilga zo'r sovg'a. Mana shu planshetni xarid qilishga haq qildim. Sababi jiyanlar til o'rganishadi, 6 xil til: turk tili, rus tili, arab tili, koreys tili, oilaviy mazza qilib o'rganasizlar. Hammaga tavsiya qilamiz Buknomi planshetlari. Bundan tashqari chiqollari ham bor, kompyuter sifatida ham foydalansangiz bo'ladi. Bayram kunlari ham Buknomi kompaniyasi o'z ish faoliyatini davom ettiradi. 24 soat mobaynida bemalol qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz mumkin. 12:58 ga hoziroq qo'ng'iroq qiling va respublika bo'yicha yetkazib berish tekin. Va eng asosiysi, Buknomi planshetlarini bayram munosabati bilan 15% chegirmada sotib olishingiz mumkin. Tillarni Buknomi plansheti bilan o'rganing. Hoziroq buyurtma bering. 12:58.
Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Bugungi dasturimiz so'z nihoyasiga yetdi, lekin unutmaymizni ijtimoiy tarmoqlarda Markaziy TV sahifasi orqali ham kuzatishingiz mumkin va yangi yilda ko'rishguncha. Eslatib o'tamiz, yangi yil bayrami arafasida mening yurtim telekanal ijodkorlarining siz uchun tayyorlab qo'ygan tuhfalari bisyor. 31-dekabr kuni mening yurtim telekanaldan aslo uzoqlashmang. Bundan tashqari 1-yanvar kuni telekanalimizda yangi xizmat doirasidan tashqarida loyihasining premyerasi o'tkaziladi. Mening yurtim telekanali bilan birga bo'ling. Ko'rishguncha. Yeah.